Nima deyapsan? Bugun shifoxonaga borgandim. Xo'sh, Sog'ligim yaxshi emasligini aytdi. Shunga davolanmoqchiman. Ey, yosh qizsan-u, nimaga davolanasan? Iltimos, kenayi. Jonim og'riyapti. Pul yo'q. Nimaga oyim topgan pulni mendan qizg'anyapsiz? Tushunmadim. Sen qiz, menga ovozing ko'tarib, o'shqirib gapiryapsanmi? Men sizdan oyimni pulini so'rayapman. Siz o'zingizcha xo'jayinchilik qilmang. Meni ham haqqim bor. Hali tog'ang kelsin, hammasini aytib beraman. Nima qilsangiz qiling. Hoziroq pulni bering. Pul kerak. Aa, senga pul kerakmi? Kerak. Mana senga pul. Sizdan nafratlanaman. Bor yo'qol. Ketaman ham. Muncha yaxshi, tezroq ket. Abdi basharingni ko'rmay. Hali tog'ang kelsa hammasini aytib beraman.